Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Cobalt mashinani qabul qildik, tayyor bo'ldi. Bu mashinamizga 205 ga 65 15 Falcon Premium qo'yib berdik. Premium. Germaniya совместный chiqqan, Germaniya texnologiyasida barcha fasllarga ketadi. Tishlari to'rt burchak, to'rtta yo'lli. Sifatli bo'lgan ballonimizdan chiroyli qilib arzon narxlarda qo'yib berdik. Kimga shunaqa ballonlar kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Рабочий ballonsalar, рабочий ballonlar ham bor. O'zlarini ballonlari holati mana. Yedirilib, simlari chiqib ketibdi, holati. Rangi deysizlarmi, рабочий deysizlarmi, qanaqa diska ballonsalaring bor. Arzon narxlarda qilib beramiz. Kelaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan. Ish vaqtimiz 8 dan 8 gacha, bemalol kelaverasizlar. Sog' bo'linglar.